Kuz tugashiga 10 kun qolibdimi? Kuzgi obrazlarni ko'proq qilish kerak. Kuzgi ranglar qanaqa deyishganda, коричневый, бордовый, оранжевый degan bo'lardim. O'shaning uchun коричневый obraz. Mana shim endi keldi. Хотя Zaradan buni ancha oldin zakaz qilib. Zara, uyalinglar, kuz tugayapti, endi oldim shimni. Xuddi pijamamni yechmagandek bo'lib qoldimmi? Az to'g'rilaymiz, shoshmanglar, shoshmanglar. Ремень birinchidan. Блин, qizlar, mana bu shim kutishga arziydigan shim ekan. Shunaqangi yumshoq, shunaqa качество si menga yoqyapti. И turishi ham mana yengil, man xohlagandek. Рубашка ni bo'lsa Queensdan zakaz qildim. Hammaga har xil, lekin menga рубашка larni ko'proq mana bu yengi shimarilgani yoqadi. Qanaqadir bir прикол. A, bilasizlarmi, shim nimaga mana bu yerda menga turishi yoqyapti? Chunki cho'nchagi yo'q. Cho'nchagi bor shimlar mana bu yerda ichidagi cho'nchak mana bu yerda yig'ilib chizuv-chizuv bo'lib qoladi-yu. Ana o'sha narsasi yo'qligi uchun bundoq silliq turibdi. Oyog'iga лофер i, buni yaqinda oluvdim, sizlarga уже ko'rsatib bo'lganman. Judayam удобный, ey qizlar, shunaqa удобный ekan mana bu. Orqasi rezinkada, mana ko'rmagan bo'lsanglar, yana bir marta ko'rsatyapman. Orqasi rezinka bo'lgani uchun rosa удобный ekan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ta sumka to'g'ri kelar ekan bu obrazga. Лот номер 1, qizlar. Чисто klassika. Rangi kuzgi buni ham бордовый, но mana bu obrazimga ozgina tushmadi. Obrazim слишком классический bu sumka uchun. Слишком oqlik qilyapti. Хотя bunda ham коричневый narsalari bor. Keyingisi sizlar eng yaxshi ko'rgan сумочка. Mana shu sumkani Grafidan sumkamni taqsam, har safar qizlar yozishadi, qayerdan oldingiz, qayerdan oldingiz deb. Grafi, qizlar. Bu кожа, UK brendi, anaqa Britaniyani brendi. Qimmat emas bu sumkalar. 120 dollarmi turadi tursa. Ничего? Ну, hozir ko'ramiz. Yo, что-то bu oqlik qilyapti слишком. Va eng oxirgi olgan замшевая sumkam. Mana bu eng zo'r tushgan bo'lsa kerak, qizlar, chunki oyog'imdagi лофер larga mos. Qizlar, muncha qiyin. Mana buni taqsam, professorlarga o'xshab qolyapman. Ani o'qishda dars beradiganlarga. Mana buni taqsam, oyog'imdagiga ko'proq mos va menga bu sumka yoqyapti, ham yengidek, hali uncha ko'p tutganim yo'q. Mana bu ham yomon emas, kichkina va qulay. Yangi sumkam yutdi, qizlar, mana buni tutaman. Mana. Voy, духи, духи, духи. Qizlar, Selena opamizni vaqti keldi. Men faqat kuzda, qishda sepaman-da, mana bu eski духи sini. Yangi духи si menga uncha hidi to'g'ri kelmadi, lekin eskisi menga yoqadi. 4 ta soat bu obrazga to'g'ri kelar ekan. Yo'q, bu ani haligi sumkalarga o'xshab oqlik qilyapti. Mana bu ham yomon emas, lekin hozir ko'rasizlar. Так, да, mana bu ham yomon emas. Va oxirgisi mana shu коричневый. Mana, mana bunaqa. Mana shu коричневый ni qoldiramiz. Ремень imga ham mos, oyoq kiyimga ham mos, sumkaga ham mos bo'ldi. Ну, как-то так, girls. Tirnoqlarni alishtirgani ketdim.